Benim işlerden Promite Başkanlığı 2026 yıl 26 fevraldagi 9 sonli qarorga tasdiqlangan mahallada biznes nomi kredit turi bo'yicha tushuntirish o'tkazamiz. Ushbu kredit turimiz mahallada ijtimoiy soliq to'lab o'zimiz bilan qilgan fuqarolar o'z biznesini yo'lga qo'yish maqsadida ajratiladi. Kredit muddati 8 oygacha, imtiyozlar 3 oygacha imtiyozlar bilan ajratilishi mumkin. Kreditni maksimal miqdori 50 million so'mgacha to'lov-grafik differensiya usulida ajratiladi. Tadbirkorchilik muhofazan yo'nalishini ajratishimiz mumkin. Buni ta'minot qilsa, uchinchi shaxs kafilligi yoki sug'urta polisi yoki bo'lmasa uchinchi shaxs kafilligi yana qisman sug'urta polisi orqali ajratishimiz mumkin. Kreditni to'lov-grafik differensiya usulida ajratiladi. Marhamat, shu bo'yicha kimdan savol bo'lmasa javob berishga tayyor.